95 kichkina yosh emas de. Bir kam asr, albatta, 5 kam asr. O'shaning uchun hammalarga shu yoshni tilayman. Rahmat. Duo qildilaringiz. Alloh shu duolaringizga ota-onalaringizga, ota-onasi borlarga, o'zlaringizga umrga umr barakatga barakat, sizga foyz bersin. Har bir onamga havas qilib havas qilgan odam bir yulduzi bo'lsin. Oilasida bir paravozi bo'lsin. Oila intiqo bo'lsin, bir nilfari bo'lsin, oppoq kiydirib, oppoq kiydiradigan. Endi biz Toshkentda navara avaradida, biz navara chevara deymiz biz. Bizni chevaradan boshqaradi bo'ladi. Navara chevara, chevaralari biri olib, biri qo'yib Qur'on o'qidi. Ha, yarim soat, bir soat bo'lmay qolsa. Bundan baxtli hojona bormi endi? Bu yoshda biri olib, oppoq. Hamma endi nima desam bo'ladi? Onamga o'xshagan nasib etsin menga ham. Bunaqa go'zal, bunaqa qizlardek pryanikni hidi kelib, pryanikni hidi kelib, shunchalar qilgandan keyin ham pryanikni hidi kelib, mana shunaqangi bir chiroyli bir atir aralash pryanikni hidi keladi. Ko'p yaxshi belgilar bo'ldi. Alloh nasib qilsin hammamizga shunaqangi go'zal bo'lib. Hayot davom. Hayot davom etadi. Biz nima deydi? Yana kelib Marg'ilonga yana bir bor xursand bo'ldim. Qiroat o'zimizni Nilufarning o'rtog'i Nurdin qori o'zi tilovat qilib o'tirdi, hamma og'zini ochib o'tirdi. Chiroyli go'zal qiroatlari bor. O'zimizkilar hammasi rus mahalla, rus maktabda o'qigan bo'lsa ham qiroati bo'lmi, Alloh inshaalloh. Hammasimiz ziyodat qilsin. Men juda ham mamnunman. Men juda ham xursandman. Bo'lmi to'ylari bo'ldi. Endi qanday shunday qilmadik? Nog'ora bilan qo'yib keldik, xudo xolasi. Qiroatlar bilan. Hammaga buncha yosh nasib etsin. Hammaga shunaqangi go'zal avlodlar nasib etsin. Hammaga shunaqangi solih avlodlar nasib etsin. Qo'lida Qur'on bilan kuzatadigan. Baravar kalima shahodatlar. Rahmat sizlarga, boringlarga. Hammanglar go'zal duolar yozinglar. Alloh sizlarga ming barobar qilib qaytarsin. Nima deyman? Rahmat hammanglarga. Hayot davom. Hammamiz yashashda davom etamiz. Hammamiz boramiz unaqa joyga. Tayyor turishimiz kerak. Tayyormiding? Tayyor edim. O'limi haqmi? Haq. Men navarlarimga ham yig'lashdan oldin aytdim. Видите, вот мы сюда вот мы стремимся. Вот это и есть истина. Buni hamma bilish kerak va navarlar hammasi bicha o'tirib, hammasi zikr salovat bilan xayrlashdi. Baxtli onaman. Baxtli bo'lishdi. Baxtli qizman. Onaman bo'lmayman baxtli. Juda go'zal ketdilar. Rahmat hammanglarga. Hayot davom. Biz Toshkentga qaytyapmiz. Endi betta shunaqa. Haligi 7 edi, 20 edi, oshidi, sho'rvi edi, yo'q unaqa narsa. Hamma narsa marg'ilondi. 95 ga chiqdilar uyog'iga. Haligi anaqa bo'ladi. 3 kun aza. Biz Qur'on bilan hadis bilan yashaymiz. 3 kundan oshig'i oshiq. Mana kim kelsa keldi, kelmaganga Alloh yor. Xafagarchilik yo'q. Hayotga davom, ijodga davom, ishni qimlagan qirosa. Qiroshadi, ishlagan tishlaydi. Shuning uchun ishlashda davom etishimiz kerak, ehsonimizda davom etishimiz kerak. Albatta. O'sha olim ulamolarning gapiga quloq solib yashasak, balkim adashmasdan kitoblarni o'qib yashasak, balkim adashmayroq yashasak. Ko'p narsa dars chiqardim, keyin bir gaplashamiz. Men zo'r kayfiyatdaman, siqilmanglar. Sizlar siqilmanglar. Men siqilayotganim yo'q. Ona bermoq oson emas. Turib-turib bo'ladi-yu haliga. Yaring yara bo'ladi-da, tegmasang og'rimaydi, tegsang og'riydi. Endi ozgina vaqt kerak. Atak ko'p. Rahmat hammanglar. Sog' salomat bo'ling. Sizlar, o'qiysizlar. Ishchi. Albatta. Nega o'qimayapsan? Yo, endi hamma yana mana sayratyapti. Hamma mana juda ham to'g'ri deyshapti. Endi hamma duoda. Boshqa anaqa hamma duoda. Shuning uchun ming tashakkur. Mana shu birga bo'lishganligiga. Kim uyda bir kasali bo'lsa, qiyin ahvoldagi odam bo'lsa, iloji bo'lsa, psixologiya emas, bunda fikr qilib anaqa qilinglar. Bir xabarini bersalaring, imkon qadar yotoq kasallarga yordam beramiz. Sharoit bor ekan, go'zal qarang. Sharoiti yo'qlar qancha? Sharoit imkoni yo'qlar qancha? Mana bu yerda ham hozir suv qatib hammamiz bo'lib kasal bo'ldik. Nasvet bor, nagaz bor, tovuq Marg'ilonda. Imkon yo'q, suv qatib chiqib ketdik. Endi ketib sog'lom kerakmiz. Shuning uchun mana hamma yerni tugatib, anaqa qildik, ertaga uchlarni o'tkazishadi, darvoza bekiladi janob, nima deydi? Aza. Fotoxa tugaydi.
خدا خالص رحمت. اوش تن کل من دب آوار بولد کن ل عزیز لرم. الله رضاست ده. چک میل یولگ رحمت. شون چلی بولد. یه 95. Живите своей жизнью. Он нам хам, мы дуа, как